Assalomu alaykum, sizlar bilan Game Vortex. Oy kambag'al videosini olamiz. Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Hozir do'konga borib bozorlik qilamiz. Biza нормальный bozorlik qilishimiz kerak. Bugun oldin ish ko'p bo'lgan. Tinchmisiz? Siz yangi boylardanmisiz yo yaqinda boy bo'lgan odamlardanmisiz? Ya, eski boylardanmiz. Chichiqon. Ha, kambag'alga qarayapsiz. Voy, so'kdimi? Do'kon kim qaryapti? Ha, Bo'lgan odamman. ya, şimdi o'zidan ketib qolibdi. Qayerga ketyapti bu kambag'al endi? Voy, kambag'al. Bo'lmish. Voy, urmanglar. Mana bu narsani oldim, uchalovini. Qarzga yozib qo'ying. Qarzga yo'q. Qo'yib qo'ydi. Nechi pul bo'ladi? Kam ancha bo'lib qoladi. Qancha bo'l? Uzr. Qancha bo'ladi? Voy. Telefonim tashlab ketsam bo'ladimi? Pulimni to'lagunimcha. Faqat sotib yubormang. Bu bo'lmish, sasossin. APGga kiraychi. Ha, bu yerga kambag'allar kirishi mumkin emas. Tur yo'qol bo'lmish. Pulim bor lekin 50 dollarga qanaqa kompyuter bor? 50 dollarga senga bir chelak мусор bor. Tur yo'qol. Ha. Qaytib kelma, ko'rmaylik seni. Kambag'al degani hamma narsaga pul yetmaydi degani emas. Uy ifloslar. Hali ko'ramiz. Zo'r bo'lib keting. Ha, o'sha gaplashamiz, tur yo'qol. Hozir ko'tini Ya, yoraman. odamlarga ham hayronsiz. Puli yo'q bo'lsa ham narsa olaman deydi. Ukanaydi. O'zi kuyov olib, sassog'ami yo'q. O'g'irlayapti, o'g'irlaydi. Videoga olaylik, videoga mana oldim. Ne o'ylay chichqon. Mana o'g'rilik, mana somon o'g'irlayaptilar og'amiz. Bor-u, birovni garatiga. Tur yo'qol. Bolta bilan solaman, yo'qol. Hop. Ifloslar. Qarzimni to'lagani kelyapman. Qaysi biring qaryapsan do'konga? Man nima edi u? Kambag'al. Bu ishchilarim kelmaydi. Kelishaymi? 200 dollar. Na telefonni. Qarang, mashina nechi pulga olib qolasiz? Kam ishchilar kelganda ko'radi o'zi. Bori Yaqin latta. Latta. APGga kirmasam. Aka, ey, yodaman. Qarang, eng Ö, senga tur yo'qol dedim, puling yo'q. Yo'q, telefonimni sotaman. Mana bu keysingiz bilan mana bu kompyuteringiz nechi pul bo'ladi? Qaysi keys? Mana bu. Так, Jalab kerak dollar. 2,5 ming dollarga 245. 2,5 mingga 245. 2745 dollar bo'ladi. Puling bormi, go'doy? Mana bundan olib ketarman, haliroq kelib telefonimni sotib olay. Tur yo'qol, puling bo'lganda kelasan, gaday. Ifloslar, hozir bilan ko'tini yoramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shundoq qoling, nechi pulga qolasiz? Yo'la qiling. 300 dollar kerak. 300 dollarga olib qoling, iltimos. 100 dollar beraman. 150. 100. Mayli, xo'p. Hozir qo'yib chiqay telefon. Bor. Qarang, mana 100 dollarga yana bitta telefon bering. Eskiroq variant 50 dollarga. Nokia'mi? Tamam, bor. Rahmat. O'shanga sim karta ochib turing, hozir kelaman. APGda zo'r narsalar olamiz. Assalomu alaykum ya. Bila, nima qilyapsan bu yerda? Puling yo'q deb turibman. Voy, unaqa odamlarni ustidan kulish yaxshi emas, lekin men PlayStationingizdan. Puling yetmaydi, gadoy deyapman. Mana pulimni olib keldim telefonimni sotib. Noutbukingizdan oldim. Ol, Stol nechi pul? qaytib kelma. Tur yo'qol. Stol. Stol mana $175. Yo, mana bu. Yo'q, u senga sotilmaydi, tur yo'qol. Yerda stream qilmasam kerak. Korobka qo'yib ol, senga yarashadi. Pulim bor. Ha, bo'pti, ol, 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 mayli. Mana buni ham olib ketaman. Ha, unga alohida pul to'laysan, ha. Bo'lmasa mana $200. Mana $300. Bo'ldi, olib ket, yo'qol. Wi-Fi ham olib ketaman. Ha, bor, olib ket. Qaytib kelma faqat. Hamma yomon ko'radi. Ko'ramiz, ish tushsa bilan. Yo'qol, yo'qol, tez-tez yo'qol. Sizlar kartochka olmaysizlarmi? Kerak emas, yo'qol dedi. Hop. Og'zingga chichay seni. Bir kuni unda, bir kuni shunda. De Swami, de Swami, de Swami. Ha! Ay. Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mani telefoningni. Mani telefonimmi? Ber. Ko'tingga tiqib iPhone 7ni. Ha, qochib ketdi. Boyagi qayerda edilar? Mana bilmayman. Boy aka qayerda ekan, boy? Boy, boy. Assalomu alaykum, boy aka. Boy aka, ish yo'q manga. Bor ekanmi? Ish bormi? Yo'q. Hop. Ana APKchidan so'raychi, ish bormikan? Pam pa pam pam. Nigani sanmi? Ish yo'qmi? Yo'q. Pol artish bo'lsa ham mayli. Ha, bo'pti, kir. Kuniga $1dan beraman. 1 yildan keyin oyligingni beraman. Ko'ramiz sanlarni. Bari. Boy aka, amallab ish topib bering. Tinch ko'p bo'ldi. Oo, boy uyam, azade boy uyam. Ay, voy, mamtlarini iflos boy etmaydi menga. Voy, o'z mayli, o'zi kelib qolmasin. Voy, Uzr, boy. Bir talabam bo'ldi. Uzr, boy aka, uzr. Ay, bo'la qol. Voy, qayerqa ketyapti? Yetdim. Hozir uyingni buzamanman. Bo'ldi, bo'ldi, boy aka. Uyingni hozir seni yo'q qilib. Voy, istasan, voy. Hasanning urush bo'lsin. Uzr, uzr. Sifat. Stream. Voy, notebookim. Nima bo'lyapti bu yoqda? Boy aka, nima qilyapsiz? Uyalmaysizmi? Bechorani qiynab tashlabsiz-ku, boy aka. Mamni ko'rmaysizmi? Usta, notebookingni tiqilading. O'zi hamma ayb senda, bilasanmi? Bir cheti qo'rvalaring. Bo'ldi. To'ppoq bilan tashlamaydi, o'lib qolmasin. Bor. Mayli, o'lib qolsa keyin yetti aymog'ini boqishga pulim yo'q, mani boy bo'lsam ham. Bor. Suv sassin uni. Ay, bir обед da uxlab olay. Yuring, boy aka, aylanib kelamiz biza. Yuring. Ancha davolandim, лечение ham oldim. Kimdir qarayaptimi? Uyga tursin o'zi. Voy. Atagaga kim qarayotgan ekan, a? Uzr, pijamada chiqibman. Oz kiyim almashtirib chiqing. Uzr. Niye? Kimsan sen, o'g'li? Bu yoqqa kel. Pijamada chiqibman, uzr. Videoga ol, videoga ol buni, videoga ol. Boy aka, qarang, iPhone XS Pro Max'idan oldim. Voy, telefonim suvga tushib ketdi. Voy. Voy, ishlamayapti, ishlamayapti. Voy, anu boy isqirib tuzatib berarmikin, iflos, it, maraz. Voy, Telefoning tushib ketdi. Kim maraz? Kim maraz, oy? Hasanni Qaysi birimiz yetyapsan? Ishchingizni. Ishim bor emas u. Ustoz tutyapsanmi? E, hadeb qiynab yurmanglar. Bo'ldi, ishim chiqadi. Voy, Qo'y ishchi. Voy, nima deysan? Oydan beri bola telefoningni olib tuzatib beraman. Pulini ber. Men sizga Ber. Uzr, kassangizdan yuborman, 1000 bor uzr. Mana pulingiz. Ay, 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 ay. Uzr, uzr. Iflos, isqiritli. Maraz. Oy, nimaga telefonni o'g'irlading? Oy, pullarimni ham olib kel. Men ko'tingizga tiqib oling. Pulni sotsanmi? Sen buyoqdagi nima? Ay, uy. O'laman. Olib kel. Hammasini berib bo'ldim. Qara lekin. Kartochka, Boy aka, pulini qaytarib ol. Kartochka olmaysizmi? Kerak emas. Boy akani pulini qaytar. Qaytardim. Oh, Voy, bo'lmish. Sadaqa bunga. Kambag'al ko'ryapsan, mani uyim bu. Sani puling yetmaydi bunga. Bor kambag'al. Uchinchi qismda zo'r bo'lib ketaman. Ko'rasanlar. Qarang. Ay, otmang, iflos. Isqirt. Do'koningga boring. Ey, do'konga borib kartochkani o'tkazishim kerak. A, boy aka, Sen ham hech tugamading deb boru, hamma yoqga kelaverib. Kambag'al. Va senga. O'zing tiklab olasan. Mana shunga apakada kompyuter yig'dirsa bo'lmaydimi?